uy-joy ta'miri masalasida chiqdim. Endi birinchi marta chiqyapman. Xudo xolasa ijobiy hal bo'ladi deb umid bilan chiqdim. Hokim buvamiz oldilar. Nima so'ramoqchisiz? Nima masalangiz bor? Nima deydi? Kredit, imtiyozli kredit qilib bersalar ham to'layman, xudo xolasa. Faqat uy-joyimni remont qilaman, boquvchi yo'q. Xo'jayinim 2017-yilda o'tganda ikkita yosh balam bor. Shunga yordam so'rab chiqdim. Masala ijobiy hal bo'ldi. Sanoat qurilishidan imtiyozli kredit olib beradigan bo'lishdi. Shu rahmat. Xudo xolasa uy-joy ta'miriga harakat.